insonni ulug'lash, uning huquq va qonuniy manfaatlarini ifoda etish hamda har tomonlama kamol toptirish konstitutsiyaning asosiy g'oyasiga aylantirilgan. Yo'llarda inson salomatligini asrash va harakat xavfsizligini ta'minlash, huquqbuzarliklarni o'z vaqtida aniqlash va ularga barham berish, zamonaviy axborot texnologiyalarini keng joriy etish, yo'l harakati barcha ishtirokchilarining xavfsiz harakatlanishi uchun zarur shart-sharoitlarni yaratish maqsadida joriy yilning 8-iyul kuni Vazirlar Mahkamasining yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasiga zamonaviy axborot texnologiyalarini keng joriy etish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 377-son qarori qabul qilindi. Bugun Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati binosida barcha idora va tashkilot vakillari ishtirokida mazkur qaror ijrosi yuzasidan ba'zi masalalar kelishib olindi. Jumladan hozirda respublikamiz hududida faoliyat ko'rsatayotgan yo'l patrul xizmati statsionar postlarida zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy qilish orqali ushbu maskanlarda inson omilini cheklagan holda transport vositalarining to'siqsiz harakatlanishini ta'minlash bo'yicha yashil va qizil yo'lak tizimini bosqichma-bosqich joriy etish, avtotransport vositalarining yo'l patrul xizmati statsionar postlarida yashil va qizil tamoyili asosida tashkil etiladigan yo'laklar orqali harakatlanish tartibini yo'lga qo'yish, 2022 yil yakuniga qadar transport oqimini hisoblash, tirbandliklarning oldini olish, qidiruvda bo'lgan va olib qochilgan transport vositalarining harakatlanish yo'nalishini aniqlash hamda transport vositalari to'g'risidagi ma'lumotlarni masofadan uzatish imkoniyatini o'z ichiga olgan radio chastotalardan foydalangan holda kontaktsiz ma'lumotlar almashinuvi texnologiyasini yo'lga qo'yish kabi masalalar o'rtaga tashlandi. Yuqoridagilardan ko'rinib turibdiki, barcha mas'ul idora va tashkilot vakillari birgalikda hamjihatlikda ish olib borsa, qabul qilingan qarorlarning har bir bandiga mas'uliyat bilan yondashsa va ijrosi ta'minlansa, kelgusida albatta o'zining ijobiy samarasi namoyon bo'ladi.